Kim balandroq sakraydi? LeBron James yoki Cristiano Ronaldo? Agar siz haqiqiy futbol muxlisi bo'lsangiz, sahifamga obuna bo'lib qo'yishingiz shart. Sababi bu yerda eng noodatiy faktlar va yangiliklar joylab boriladi. Ronaldo futbol tarixidagi eng baland sakrovchi futbolchilardan biri hisoblanadi va hattoki o'zi o'rnatgan rekordlarni birma-bir yangilab yuraveradi. Uning sakrashida o'zgacha bir sir bor. U parvoz vaqtida oyoqlarini dumbasining tagiga qo'yadi. Bu esa og'irlik markazining o'sishiga sabab bo'ladi va bir necha millisoniyalar mobaynida futbolchining havoda muallaq qolishini ta'minlaydi. Basketbolchilar parvozni esa taxminan shunday ko'rinishda namoyish etishadi. LeBron James yugurib kelib sakragandagi maksimal balandligi, ya'ni oyog'ining yerdan uzilishi taxminan 1.15-1.20 metrgacha chiqadi. Ba'zi manbalarda 44-46 dyumgacha deyilgan. Sakraganda qo'li bilan taxminan 3.45-3.50 metr balandlikka to'pni smash qiladi, ya'ni dank zarbasini bera oladi. Cristiano Ronaldo esa yugurib kelib sakragandagi maksimal sakrashi yerdan oyog'i uzilishi 1.6-1.10 metrni tashkil etadi. Ya'ni taxminan 293 metr balandlikdagi to'pga boshi bilan yetib kelib zarba bera oladi. Bu degani, agar qo'l bilan hisoblasak, Ronaldo LeBron Jamesdan ustunroq degani. Video yoqqan bo'lsa, unga like bosib, izohlarda "suv" deya yozib qo'yishni unutmang.